Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan salfetkadan ro'zagul uchun bizga qalam, skotch, salfetka, qaychi, mana bunda ikkitacha. Biz oldin salfetkani ikkitaga bo'lib olamiz. Shu katapdan bo'lib olamiz. Oshchalarni shakllantirdik. Endi esa mana ochdik. Ikkita bir xilda turburchalik bilan chiqdi. Uni ochsak yana bir salfetka hozir bizda 3 ta bo'ldi. Endi uni ruchkaga o'rab uchkam yo qalamga o'rab chiqamiz. Mana o'rab olganimizdan so'ng endi uni ikki tarafdan qilsak mana bunday shakl bilan qolgan salfetkani ham yana o'rab chiqamiz. O'rab ikki yonboshdan o'rtaga essak yana bunday shakllar bo'ladi. Bunaqa shakldan 5-10 ta qilasiz. Uni shaklda bo'rab yopib chiqasiz. Yopganingizdan so'ng uni shu uchidan yana shakllarni yana yopib chiqasiz. Mana ro'zagulni o'rtasidan boshlanyapti. Yana yopasiz. Mana gulimiz o'rtasi tayyor bo'ldi. Endi uni ham yana yopib kattaytirib chiqaramiz. Uni mahkam ushlab turishi, yoyilib ketsa yana boshdan qilishga to'g'ri keladi. Shu yoyilib ketmas uchun yaxshi mahkam ushlab, yana shunday holatda olib ketishimiz kerak. Cheklarni yaxshi to'g'rilab aniqlamiz. Mana ro'zagulimiz ham tayyor bo'ldi deb qoldi. Mana ro'zagulimiz tayyor. Endi uni cho'piga, orqasiga cho'p solib skotchlab qo'yamiz. Uni yaxshilab skotchlasak, yayilib ketmas uchun. Endi uni bunday qilib olib tashlab chekasini. Buni bundan biz hozir chekasiga bak shaklida skotchlanganini o'tirmas uchun o'rab qo'yamiz. Mana bunday ashi cho'pimizni yaxshilab o'rab chiqib, ashi o'raganimizda bu gulni cho'pida qolib qoladi. Mana endi oshchasini o'ramiz. Oxirida ham ozgina skotchlab qo'yamiz. Mana ro'zagulimiz tayyor. Endi siz buni bitta vazaga yo bunisiga solib qo'ysangiz bo'ladi. Atirgul senga qo'l cho'zmayman endi, nashtardek sanchildi